Salom, endi siz Robloxda skin tanlab o'tirmaysiz. O'zimni tanishtirsam, Fast Gameruz. Endi biz sizlarga Roblox akkaunt ochib beramiz. Ajoyib Roblox akkauntlarimiz bor. Bir ikkitasini sizga ko'rsatib o'tsam. Keyingisi Fast Gamer. Bilasizlar, bu o'zimni akkauntim. Ajoyib noob. Yaqinda almashtiraman. Keyingi akkaunt Fast Gamer 900. Bu akkaunt ham juda ham удар akkaunt. Ichida Robux yo'q, lekin ajoyib kiyimlari bor. Mana, ko'rib turibsiz o'zingiz. Bo'yinbog', очки va shunga o'xshash narsalar. Hayvoncha, bilasizlar, bunday narsalar Robuxli, lekin bepul kelgan. Keyingi akkauntga o'tamiz. Keyingi akkaunt Semijon 777. Bu o'zbek Semiysi desa ham bo'ladi. O'zbekcha Semi. Hozirda bu akkaunt ishlanmoqda va yaqinda Semiga aylanadi. 0 Robux. Aytgancha, buni ham sotib oling kanallarga obuna bo'lish evaziga yoki pul evaziga. Ha, mayli. Star ham bo'ladi. Kanalimga ovoz berish ham bo'ladi. Bu yerda ko'rib turgan barcha akkauntlaringiz sotiladi. Ha, ko'rdingiz. Telegram orqali yozavering, Fast Gameruz. Yoqqan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lib, videoga like bosing.